Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Прямой egalardan sizlarga yerolni va ikki etajli turar joyimiz sotuvga chiqdi. Hurmatli obunachilar, 250 kvadrat metrga joylashgan ikki etajli selikat kavushdan qurilgan joyimizni 60 dan kelishib berib beracaklar. Xudo xohlasa, territoriyasi juda katta, elda orqa ko'chalar ekan. Orqasida garaj ham bor. Xohlasangizlar orqa ko'chadan kirib chiqib yashaysizlar, xohlasangizlar yana shu eshigimizdan kirib chiqib yashayverasizlar. Fasadlari bitib turibdi, shifer bo'lgan, отопление bo'lgan, ichani yashashga tayyor holatda. Hozirgi kunda 150-200 kvadratli kottejlarni 70-80 mingda tutdilar. Bu yerda yana 250 kvadrat metr yer maydoni katta. Ham yashashga tayyor. Xohlasangiz az ishlatib berasiz ichani, xohlasangiz to'g'ri kelib yashab tursangiz ham bo'laveradi. Yan boshida забор ni ichi yer o'rni bo'ladi. Endi kottej quraman, biznes qilaman deb yurganlar bo'lsa aramizda, buni ham bo'lib sotadilar. Bog'ni o'zini отдельный. Planlashtirsa, xohlasangizlar tayyor joyni olinglar, xohlasangizlar ana bog'ni o'zini yer o'rnini olinglar. Bir chiroyli bir Toshkentskiy imorat ko'tarib berasizlarmi? Planlashtirasizlar. Shaharning zo'r joylari. Orientir manzilga keladigan bo'lsak, qal'ani tegi ko'pchilik biladi. Med kollej to'g'risidan kelasizlar, shu yerda Shaymardon O'lyaboy 7 turib, aylanma bor, chap aylanadi. Ichanda maktab bor, internat, shuni yon boshidan kirib kelasizlar. Xudo xohlasa, gaz, свет, suv, internet bu narsalardan muammo yo'q bu territoriyada. Xo'p, keling yaqindan ko'rsatamiz. Yana. Xo'p, buni eldi 12 ya 13 metr bo'ladi dedilar. Hurmatli obunachilar yana. Shu yerda проход qoldirib beramiz dedilar. Bunda yana навес i bor. Shu yerdan проход qoldirib beramiz dedilar. 1,5-2 metr плюс минус bilan. Xudo xohlasa ko'chalari tap tekis yine. Quyilgan, слив lar tashalgan, yog'ish suv durmayotib ajoyib etib qo'yibdilar. Bu yerimiz навес i boyna. Arka tarafdan kadrni qo'yib beramiz. Arkadan прихожий joylari bor, girib chiqadigan. Ajoyib garaj arkada yine. Xo'p, ichani ko'rsatamiz. Keling. Bismillah. Отопление bo'lgan. Gir yerimiz katta xoll, dolon. Buningdan katta dolonli uylar kamdan kam sotuvga chiqadi. Ajoyib farzandlaringiz bilan, oila bilan haz etib o'tiradigan keng mo'l daloningiz bor. Baland потолок li. Avvalgi gençlar ishlanib turibdi. Bir oz ishlatib bersangiz, chiroyli etib fayzli xonadonimiz bo'ladi yana. Xo'p, o'ng qo'limizdagi yerimizda котёл imiz joylashgan. Eslatib o'tamiz, ikki dona котёл imiz bor. Bu birinchi etaj uchun, oryan tarafda ikkinchi etaj uchun отдельный котёл imiz bor. Yana полностью suv sistemalari ulanib turibdi. Gaz qo'shkalari gen. Taxta pol bo'lgan. Yana. Bu yerda divanlarni ko'p qo'yibdilar, chiroyli bir мягкий mebellarni qo'yib, katta televizorlarni qo'yaverasizlar. Xo'p, chap qo'limizda keling. Bu yerda yana bog' taraf o'taverish проход imiz, o'tib ko'rsatib berasiz. Проход imiz to'g'ridan taxta pol bo'lgan ekan barimiz ham. Xo'p. Yana Xudo xohlasa, bog'ni ko'rsatamiz ochib. Yana. Yana bog'ni bog'i yana qaranglar. Bog'ni xohlasangizlar отдельный xarid qilinglar yana. Xohlasangizlar общий territoriyani sotib olinglar. Bundani tapchani, навес bo'lgan, konditsioner bor. Bog'imizda katta panoramli oynalari bor bunda yana. Ya'ni bog'dan ham kirib chiqib azatib yashayverasizlar. Kirib sarmaka место deganday. Xohlasangiz keng mo'l olib turib, barbekyu zonalarni, basseynlarni taxlab berib, yana mevalar ham bor. Uzumlari, imanda yana anori, anjirlari, hamma mevasi bor dedilar. Xudo xohlasa kelib planlashtiraverasizlar yana. Zal deymizmi, shuning bir xonasi bor. Xudo xohlasa yop yoqdi, katta oynalari bor, bu yerda yana batareyalaringiz bor. Современный baland потолок li lyustralari. Bu yerda peshi bor, ehtiyoji gaz o'mikasa, qish oylari chaqaloqlar bo'lsa, запасной pesh bor. Bunda televizor asadigan joylari yana. Bu yerdan bir dog'lanatib foydalanasiz. Keling. Xo'p. Dog'landan katta batareyasi bor yana. Ya. Batareyasi dum uzun ketgan ekan. Xo'p. Keling, bog'larni ko'rsatamiz. Bog' taraflarimiz кухня miz bo'ladi, санузел imiz. Yana кухня mizni birinchi ko'rsatamiz. Кухня mizni ichini ko'rinishi. Yana кухонный mebellar bor. Ajoyib bog'imizda gaz plitasi bor. Himida yana ustallari, bu yerlarimizda kafelar bosilgan ekan. Потолок imiz yana аккуратно bo'lib turibdi. Кухня mizni oynasi orqa ko'chaga qaragan. Yana vanna undan решётка bo'lgan ekan. Keling. Xo'p, bu yerimiz санузел imiz. Yana санузел ning ichini ko'rinishi tayyor, полностью kafeldan chiqib turibdi. Ko'rib turganingizdek, yana душевой lar o'tilgan. Yana ko'z аккуратно turibdi. Bunda смеситель lari, unitazlari. В общем, yomon emas. Раковина ngiz, hamma narsasi bor, qulayliklari. Yana. Xo'p, keling. Bu yon tarafimiz, hurmatli obunachilar, birinchi etajni, bu yerimiz hozir свет yo'q ekan. Birinchi etajni zalimiz bo'ladi yana. Zalimizni ko'rinishi. Xudo xohlasa, keng mo'l zali bor. Отопление to'g'rilari bor bu yerdan. Xo'p, bu yon tarafimizda birinchi etajni спальня si. Yana. Orqa ko'chaga qaragan oynasi, решётка bo'lgan, batareyalari bor, issiqqina. Xudo xohlasa, fonda ekan. Keling, orqa tarafdan kiraverishdan ko'rsatib beramiz. Xo'p, borimiz orqa tarafdan kiraverish прихожий miz bo'ladi yana. Bunda eshigi bor, bunda yana котёл i joylashgan, отдельный aytdik. Suv nasoslari, bunda Ariston baylilik. Vannadan ham kirib chiqib yashayverasizlar. Keling. Xo'p, ikkinchi etajni ko'rsatamiz. Eshikni ham qaratib berasiz, bu yerda kir mashin qo'ymoqqa место qilsangiz bo'ladi yana bu yerni. Bu yerdan batareyalar zapasi bilan. Xo'p, ikkinchi etajni ko'rsatamiz. Yana. Ajoyib. Ikkinchi etajimiz plitadan bosilgan ekan. Taxta pol, hamma yerimiz lak urilib turibdi yana. Ya'ni краска lanib turibdi ajoyib bo'lib. Chiqqanimizdan o'ng qo'limizda bir спальня miz bo'ladi. Farzandlaringizga детский спальня qilib bersangiz bo'ladi yana. Спальня mizni ko'rinishi. Keling. Bu tarafini ko'rsatamiz. Yana. Bag'imizda yana bir спальня miz. Buni ham детский спальня qilsangiz bo'ladi. Bu tarafimizda katta bir спальня miz bo'ladi yana. Batareyalari bor, ajoyib. Oynalar решётка bo'lgan. Keling. Bag'imiz katta bir огромный zalimiz bo'ladi. Ikkinchi etajni zali yana. Hurmatli obunachilar, yana zalimizni ko'rinishi. Keng, mo'l, issiqqina planlashtirasiz, to'y tomoshada zallaringiz yetarli. Kadastr hujjatini keladigan bo'lsak, абсолютно muammo yo'q dedilar. Bugunga sana bugun odlarni o'tirib beramiz dedilar. Xohlasangiz shu 250 kvadratli, yonboshida проход i bilan, orqasida garaji bilan 60 mingdan kelishiladi ekan. Xohlasangiz bog'ini o'zi navonni narx navosini kelishamiz dedilar telefon orqali. Bog'da bir chiroyli bir imoratlarni ko'tarib bersangiz bo'ladi yoki bo'lmasam shu aytganimizdek bir kottejdan qurib bersangiz bo'ladi. Bedina kottejlik avvalgi planlashtiraverasizlar. В общем, shaharni zo'r joylari. Gaz, suv, свет, maktab, bog'cha muammo yo'q. Маршрутка yurib yotibdi har taraflama. Planlashtirsa. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa, laykdan kutib qolamiz. Ushbu videomizni Xiva shahridan Yeronni va ikki etajli turar joy izlab yurganlar jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi обзор larda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.